Assalomu alaykum, rahmatulloh va barakotuh, Dilruz kanalining kuzatuvchilari. Bugun sizlar bilan yana didor ko'rishmoqdamiz. Bugun yana bir qisqacha rolik tayyorlayman. Yengil, oson va tez tayyor bo'ladigan, tan shoshib kelgan paytingizda juda ham tez tayyor bo'ladigan taomlardan birini tayyorlayman. Bismillahirrohmanirrohim. Qozonga yog'ni soldim, mana endi qizigan yog'ga go'shtni solamiz. Go'shtni yaxshi qovurib olamiz. Go'shtimiz mana qizardi. Endi men doim birinchi kartoshkani solaman. Kartoshkani solishimdan sabab kartoshka yana go'sht bilan qo'shilib qovuriladi. Agar hozir piyoz solsam, piyozning suvi chiqib ketadi-da, keyin boshqacha taom paydo bo'ladi. Men mana shunaqa uslubda pishirilganini yaxshi ko'raman. Hozir kartoshkamiz ham go'sht bilan qo'shilib yana qovuriladi. Undan oldin men mana yana bir dona qizil sabzini to'g'rab oldim. Mana bunday shaklda. Hozir qovuramizda. Go'shtimiz tuzlanmagan, svejiy go'sht. Kecha nima tayyorlaganimda, bokstili tayyorlaganimda rosa ko'pchilik bilsa bilmasa har xil kommentariyalarni yozgan. Bu taom qoraqalpoqlarning taomi yo'q, bu taom qoraqalpoqlarning taomi emas. Qoraqalpoqlarning taomini men o'zim YouTube'ga kirib ko'rdim. Haqiqatan ham shunga o'xshaydi, lekin 3 soat go'sht bilan qo'shilib xamir qaynaganini men ko'rmadim. Ular go'shtni pishirib olib, xuddi 5 barmoqqa o'xshab go'shtni suzib olib, keyin o'sha suvda nimani, xamirni qaynatishdi. Bizda unaqa emas. Bizda go'sht bilan nima, xamirimiz bizda go'sht bilan xamir birga 3 soat qaynadi. Men 2 soat ketar, 3 soat ketar dedim. 2 soatdan keyin yeb ko'rsam, xamir hali pishmagan. Yana 1 soat kutdik. Shunda 3 soatda mening taomim tayyor bo'ldi. Shuning uchun adashtirmang. Bu taom boyagi 5 barmoq deganlar yo'q, 5 barmoq ham emas, kurtkiga ham emas. Bu taomimizning nomi go'kstili. Azaldan bor bu taom. Varovi list solaman doim. O'tgan safar qaynatib pishirganda lavroviy list solganimda oxirida soladi, achchiq ta'mi chiqib ketadi. Voy baraka topkurlar, shu endi 20 yil ja endi bunaqa qatta 30 yil 40 yillik tajribam bo'lmasa ham 20 yildan beri shu taomni tayyorlayman. Odam xato qilganda bir marta xato qiladi, ikki marta xato qiladi. Lekin endi shu 20 yillik ro'za qilgan ayol shu ovqatiga lavroviy listni qolsa achchiq bo'lib qolishini birinchi marta eshitishim. Demak, siz lavroviy list deb solayotganingiz boshqa narsada u. O'shaning uchun achchiq bo'ladi taomingizni. Lavroviy list hech qachon qaynatma sho'rvani boshida solsa achchiq qilmaydi. Men shuncha oila a'zolarimga achchiq taom yedirmayman. Men hozir lavroviy list soldim, buni ajoyib ta'mi chiqadi. Zelindan solaman, ko'kat. Yozdan keyin. Qizlar, bir narsa yodimdan chiqibdi. Ovqatga bolgarskiy solishim kerak edi. Muzlagan bolgarskiy.
Mızlagan pomidor. Mana doim shuni urib ko'rsataman. Solaman mana ovqatimizga. Qar chiqib boshlaydi. Muzlagan bulg'or qalampiri. Yozda muzlatganda mana hozir taomimiz shunaqa chiroyli bo'ladi, o'z ko'rasizlar. Mana erib boshladi boyagi pomidorimiz mana erib boshladi mana. Üstüde bittagina barqcha nimachasi bor. Rayhonim. Xudo xohlasa. Taom qarang, dona dona bilan chiroyli chiqyapti. Chiroyli. Xuddi yozdagidek. Hamma narsasi bor ichida. Bu yil umuman men ovqatimga tomatli pasta ishlatmadim. Hakikaten şu muzlagan pomidorlarını işlettim de mazza kıldım. Sizge hem kıldım bana şöyle kılıp muzlatıp koyuşunu tavsiye kılayım. Ben ana indi aldığımdan doğru alayım gen piyazlarını. İki tane katta katta piyaz. Çünkü susamazdan kılamayın ki. Şunun için. Her daim hem gelip işten gelip yaxshi ovqat qilolmaysiz. Aqlda charchab keladi odam. Yoki sovqatib keladi. Bugun mana men ishdan rosa sovqatib keldim. Mana 6 fevraldan beri tishga qatnayman. Ora-chorada aytayapman-ku. Shunday qilaman. Bu azobni hech kimga ravo ko'rmayman. Ey tishni. Tishni azobi qursin. Mana 6-da ochib tashlagan tishimni koronkalarini hozir mana bugun aralab nima qildi? Tishni emali ketgandan keyin shunday qiyin bo'lar ekan sovuq kunda. Shuning uchun hurmatli kuzatuvchilar, o'zlaringni ehtiyot qilinglar sovuq kunlarda. Tishga o'zi ozgina kariyes tushdimi borib, sirasi plomba qildirish kerakda. Biz yuraveramiz to og'rib ketmaguncha. Men ham shunaqa holatga tushdim. Juda qattiq og'ridi shunda 6-fevral kuni. Juda yomon tishim. Oxir koronkalar yomon ahvolga kelib qoldi. Koronkalarni yechirishga majbur bo'ldim. Hozir mana bugun yana 2-3 kundan keyin 20 kun bo'ladi shu tish bilan yurganimga. Juda qiyin. Mana bu pomidorimiz o'zi erib yo'q bo'lib ketadi. Hali sal qovuramiz. Keyin suv somasidan dimlab qo'yamiz. O'shanda juda ajoyib taom chiqadi, xudo xohlasa. Hech kim kasal bo'lmasin. Pishdan oldim tuzini ham ko'ramiz. Mana ovqatimiz. Taomimiz hozir yarim tayyor holatda. Ana endi shu taomimizga katta-katta to'g'ralgan mana bu bezelilarni solaman. Chunki hozir qorilar yana dimlanadi o'sha paytida ovqatimizda bezelimiz kamayib ketadi. Keyin yana bir gap. Mana ko'ryapsizlar, hozir mana boya qozonni qo'yganimda qanaqa edi-yu? Hozir qanaqa mana chetlari kuyib sarg'ayyapti-da, chunki moy tegyapti, kartoshka tegyapti, go'sht tegyapti. Ana shu qozonni yuvayotganingizda yanagi ovqatga top-toza qilib yuvishingiz kerak. Agar chala qolsa, ana shu yerlar kuyib, keyingi safarga undan battar kuyib, ish ko'payib ketadi. Mana hozir qozonni qarang, mana taglari ham qizarib ketdi. Lekin men har safar top-toza qilib yuvaman. Bugün endi ishdan kelyatib. Sovqatganim uchun reja qilib keldim-da bugun osonroq ovqat qilaman deb. Sovqatmasdan, charchamasdan kelsam yaxshi ovqat qilishga harakat qildim. Endi bu ham yaxshi ovqat. Kartoshka bilan go'shtni juda shirin qovuraman. Hozir ana endi suv solmasdan, mana o'zini suvi bor, hozir yana dimlayman mana. Ana endi kartoshkani, piyozni, go'shtni hammasini
suyu çıkadı endi bir 40 minutlarga dimlab qo'yamiz. Bismillahirrahmanirrahim. Pasaytiramiz ozgina tagini. 40 minutdan keyin xabar olamiz. Hurmatli kuzatuvchilar, mana ovqatimiz ezilib, kartoshkalari bilan ezilib, go'shtlari bilan shirin bo'lib, tuzlari joyida hammasi pishdi. Hozir endi bu taomni suzib olamiz. O'zini suvida, piyozni suvida, go'shtni, kartoshkani hech qanday suv solmadim. Hurmatli kuzatuvchilar, mana taomimiz tayyor bo'ldi. Juda ham ajoyib shirin bo'lib tayyor bo'ldi. Ishoning, o'zim tatib ko'rdim. Mana bu o'zim yozda yopgan dungan qalampiri. Mana qolgan bular hammasi bozordan kelgan mahsulotlar. Hurmatli kuzatuvchilar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Allohga omonat bo'linglar. Yana roliklarda ko'rishguncha, xayr.